Assalomu alaykum aziz dehqonlar. Kartoshkashi eng daromadli va eng ko'p ekiladigan ekinlardan biri. Lekin ko'pchiligida muammo bir xil. Hosil kam, tuganak mayda yoki kasallik tez uradi. Bugun sizga kartoshkadan ko'p va sifatli hosil olishning sirlarini bosqichma-bosqich tushuntirib beraman. Assalomu alaykum aziz dehqonlar. Kartoshka eng daromadli va eng ko'p ekiladigan ekinlardan biri. Lekin ko'pchilikda muammo bir xil. Hosil kam, tuganak mayda yoki kasallik tez uradi. Bugun sizga kartoshkadan ko'p va sifatli hosil olishning sirlarini bosqichma-bosqich tushuntirib beraman. Kartoshkaning hosili eng avvalo tuproqqa bog'liq. Kartoshka uchun eng yaxshi sharoit quyidagilar. Tuproq yengil qumoq yoki qumloq bo'lishi zarur. Tuproq favodor, suv o'tkazuvchi bo'lgani maqsadga muvofiq. Tuproqning pH balansi 5,5 va 6,5 orasida. Kartoshkaga quyoshli joy zarur. Og'ir loy tuproqlarda kartoshkaning tuganaklari bo'g'iladi va mayda bo'lib qoladi. Suv turib qolsa, kartoshkada chirish kuchayadi. Kartoshka botqoqlikni yoqtirmaydi. Kartoshkani bir joyga ketma-ket ekish kasallikni chaqirish bilan barobar. Kartoshkadan oldin eng yaxshi oldingi ekinlar: bug'doy, dukkaklilar, karam. Kartoshkadan keyin kartoshka ekish katta xato hisoblanadi. Qayta ekish 3-4 yildan keyin kartoshka ekish tavsiya etiladi, agarda imkoni bo'lsa. Urug' tuganak tayyorlash. Yaxshi hosil sog'lom urug'dan boshlanadi. To'g'ri urug' tanlash qanday bo'ladi va qanday tanlanadi? Mana qisqacha javoblar. Urug'likning og'irligi 50-80 grammgacha bo'lgani maqsadga muvofiq. Sog'lom, chirimagan bo'lish kerak. Tuganaklari tirik va sog'lom. Ekishdan oldin urug'liklarga qilinadigan ishlar: 10-15 kun yo'riq joyda ko'kartirish. Kasallikka qarshi ishlov berish kerak. Shunda hosil 15-20% oshadi. Ekish texnologiyasi. Kartoshkani juda chuqur yoki juda sayoz ekish hosilni kamaytiradi. E'tiborli bo'ling. To'g'ri ekish qoidalari: chuqurlik 8-10 cm, qator oralig'i esa 60-70 cm. O'simlik oralig'i 25-30 cm bo'lsin. Zich eksangiz, kartoshkalar siqilib qoladi va mayda bo'lib qoladi. Mayda bo'ladi. To'g'ri o'g'itlash hosilning yarmi degani. Kartoshka ozuqaga juda talabchan ekin hisoblanadi. Ekishdan oldin yerga imkoniyatingiz bo'lsa, 20-30 tonna 1 gektar maydonga chirigan go'ng soling yoki fosfor va kaliy aralashmalaridan solasiz. Kartoshka vegetatsiya, ya'ni o'sish davrida esa oziqlantirish quyidagicha. Birinchi oziqlantirish azot boshlang'ich beriladi, o'sishiga yordam beradi. Ikkinchi oziqlantirish NPK o'g'itlaridan bering. Uchinchi oziqlantirish kaliyni tuganaklar hosil bo'lgandan keyin bersangiz, kartoshka hosilini yiriklashtiradi va hosilni yetkazishga yordam beradi. Eslatma: azotni ko'p bermang, aks holda bersangiz, barg ko'p, hosil kam bo'ladi. Kartoshkaning eng muhim davri gullash va tuganak bog'lash. Sug'orish usullari: dastlab me'yorida sug'orasiz. Gullash davrida sug'orish eng muhim sug'orishdir, yodda tuting. Hosil pishishiga 20 kun qolganda sug'orish to'xtatiladi. Ortiqcha suv berish chirishga olib keladi. Suv yetishmasa, hosil kichik bo'lib qoladi. Shuning uchun hamma narsani o'z vaqtida va kerakli miqdorda berish juda zarur. Qator oralarini parvarishlash. Qator oralariga ishlov bermasangiz, hosil yarmiga tushadi. Kartoshka juda ham ishlov talab qiladigan o'simlik. Shuning uchun ko'pchilik ekavermaydi. Lekin to'g'ri parvarish qilsangiz, sizni boy qiladi. Bajariladigan ishlar: agatlarni yumshatish zarur va shart. Tuproqni poyaga uyib chiqish eng zaruriy ishdir. Begona o'tni yo'qotish kerak cho'piq yo'li bilan yoki kimyoviy preparatlar, gerbitsidlar bilan. Tuprog'i uyilgan va cho'piq qilingan kartoshkada tuganak ko'p bo'ladi. Kasallik va zararkunandalar. Eng xavflilari Colorado qo'ng'izi, kech chirish, fitoftora, simqurt zararkunandalar bor. Ehtiyot bo'ling. Oldini olish usullari: almashlab ekish, toza dala va tuproq sog'lomligi juda zarur. O'z vaqtida himoya ishlovini bering. Kasallik erta bosqichda to'xtatilsa, hosil saqlanadi. Kartoshka ekadigan dehqonlar, sizlar uchun 7 ta oltin qoida yodda tuting. Foydali bo'ladi. Yengil tuproq, sog'lom urug', to'g'ri masofada ekish, o'z vaqtida o'g'it berish, me'yorida sug'orish, qator oralariga ishlov berish, kasallikni vaqtida nazorat qilish. Mana shu qoidalarga amal qilsangiz, kartoshkadan barqaror va yuqori hosil olasiz. Bu Agromaslahat Global. Obuna bo'ling. Hosilni yig'ish va saqlash qoidalari. Kartoshkani to'g'ri vaqtda yig'masangiz, mehnat zoya ketadi. Belgilari: barg quriydi, po'stlog'i qotadi. Saqlash qoidalari:
Quruq, salqin joyda saqlang. 2-4 gradus Selsiy haroratda saqlang. Namlik 80-90% ushlang. Mana shu qoidalarga amal qilsangiz, kartoshkadan barqaror va yuqori hosil olasiz. Bu Agromaslahat Global. Obuna bo'ling.